Qani? Unda. Au! Olib ketib qoldim Viking helmet. So'ngizdan ochmaydi. Bolalar, hozir man randomni 5 ta omad obunachimga turishni tashlayman, bolalar. Shartlarni sizlarga tushuntirib o'taman. Videoga shunchaki like bosasizlar, har doimgidek kanallarni barchasiga obuna bo'lasizlar va kommentariyaga obuna bo'ldim va like bosdim deb nikinglarni yozib qoldirasizlar. Qani, Ametchika ayting, direct tashlasin, nikim Muzon 7. Man Ametchika o'zim tashlayman, друзья, Muzon 7. A, to'xtanglar, bu yozmagan-ku. Obuna like bosdim yozmagan, obuna bo'lib like bosdim, Shukrullo. Shukrullo, друзья, qo'shamiz, bolalar, birinchi omadli obunachimiz. Aka, like va obuna bo'ldim. Qani, nikingiz yozmagansiz, nikingiz yozsangiz, друзья, qo'shaman. Obuna bo'ldim, like bosdim. Aziz Daler, Aziz Dalerni hozir, друзья, qo'shamiz. Ikkinchi omadli obunachimiz. Aziz Dalerni ham qo'shdik. Aka, man sizga obuna, like bosdim. Mana full RP, full RP bilan, друзья, qo'shamiz. Full RP, qani full RP, mana full RP, друзья, qo'shdik, bolalar. Obuna, like bosdim. Eldor, Eldor Aura, Eldor Aurani, друзья, qo'shamiz. Eldor Aura to'rtinchi omadli obunachimiz, bolalar. Aka, obuna bo'ldim, like bosdim. Rizo, Rizoni ham, друзья, qo'shamiz, bolalar. Mana Rizoni ham beshinchi omadli obunachimiz. Yana bitta obunachi qo'shamiz. Obuna bo'ldim. Mana. Mana bu bolani ham, друзья, qo'shamiz, bolalar. Bo'pti, yana bitta, bolalar. Obuna bo'ldim, like bosdim. Nikimi bu endi? Obuna bo'ldim, like bosdim. Roma aka fanati, mana Roma aka fanatini ham qo'shamiz, bolalar. Mana 7-mi, 6 obunachimiz mana, bolalar. 5 ta emas, undan ham ko'proq qo'shib qo'ydim, bolalar. Sizlar ham xuddi друзья qo'shilmoqchi bo'lsangiz, videoga like bosib kanalimizga obuna bo'linglar, bolalar. Ipladim. Yana uchinchiga chiqdi. Yo'q. Stolda. Voy, yeba, ketib qoldi. Uncha. Au! Event boshlandi. Stamina bormi? He, bor. Mandan oldin bor. Nima spam bo'lgan ishda? Yo'q. Kut. Bankka kirib ko'raylikchi, bankka. 120 aka, 90 ka. Ha, musu? E, bu yerda normal narsa spam bo'lmayapti-da. Ay, bila, bola, bitta dahshati chiqib bersa bor, spam bo'lib bersa вообще zo'r bilan. Endi nima uryapsan? Mana hali hech nima bo'lganim yo'q. Secret spam bo'ldi. Nida? Bilmadim. Hozir kimdirlar yugurib keladi. Kirakchi bu yerga. Hech nima yo'q hali. Bundan keyin zona ochish qancha? 575 milliard. Ey! 10 millionga reverse qilish kerak. Pulim yo'qoladimi? Yo'q. Yo'qolmas ekan. Bular endi menga billion kerak. 575 billion. Undan ko'ra narigi zona ochgan yaxshi-ku. Nima? 50 million beryapti. Ketdi. Qani, normal narsa chiqarmikin muzeyda yana? Yo'q, bular men 136 million berdi. 320 kali narsa chiqarmi? Aha. Nima? Bitta ham bir 1 trillion 5 3 3 3 marta ko'p ekansan sen mendan. Hozir yetolaman senga easy. Trillion o'shanga ay mana. Bir trillion. Hozir easy yetolaman senga. 2 trillion bo'ldi. Easy yetolaman hozir senga. 2 trillion bo'lar keldik. Necha million beryapsan? 262 million bella. Nima yakunlasan, yigitlar? Man do'stimdan so'rayman, hozir dahshat narsa beradi menga. Nima qilib tursan, yigitman? Yashirinib turibdi, ko't. Hozir zonada spam bo'lsa, мифик jirtaman seni. Man do'stim bitta zo'r brainrot bersa, brainrot deb narsa bersa, yomonroq omadim chopib ketardilar lekin. 262 ga ovlab ketdimi, ko't. Man uni mana chiqdi. Hech nima chiqqani yo'q. 250 ga bor. Qani bitta normal narsa spam bo'lsa? Hop, mifik spam. Qachon mifik spam? 6 minutdan keyin debdimi? Ko'tmi bu? Давай Bu biz. zo'r bir şey ekan. Nima? 106 million berdi. E? Sekund turib. Necha bo'ldi tepang mana bu? 2 Voy, бля. Вообще bor-ku. Mana shuni olding Mona Lizani. Gaga. Mona Liza man ham oldim. Oldim, valla oldim. Tezlik alayım mı? Pulim yo'q mana. 875, 825 milliard bo'ldi maniki. Easy yeta olaman, osonku ukam. O'yin qilma. 925 million bo'ldi ana. 925 million. 964 bo'ldi ana. Hozir 1 trillion bo'ldi, keyin senga yeta olaman. Ha, 1 trillion bo'ldi. Qanday? Nima olding sen? 16 millionlik bir top kelyapti. Bir o'tibman, bir yana. Chiqadi, ishlar ekan hech. 240 kalik narsa bor ekan aytdi. Nima qochib ketib qolding? O'rnida hozir 3 million chiqib qolsa menga ham 70 ga. Ramidan kal kal. Ikkinchi etajimga bir nima qo'yayim ekan. Yo'q, men qo'yaman. Mana мусор kerak emas. Bu мусор ham kerak emas. Mana 1 millionlar ham вообще kerak emas bizga, bolalar. O'rniga esa mana uni qo'yamiz. Nima olib kelyapti? Mani ko'r. Voy, бля, ne ola boshdan ketdi? Event boshlandimi yana? Mana kuchaytiradi hozir. 13 milliardga kuchaytiraman. Voy, 1,4 million. Hozir yetolaman senga. Ketdik, yana olib kelaychi. Dilshod qo'shildi o'yinga, Dilshod. Qani, 3 millionlik qachon spam bo'ladi men uchun? Men uchun, samuray uchun bundan ham qimmat spam bo'lishi kerak edi aslida. Ey, 62 kilometrga turaman. 288 ga. 150 ga man nima? Bitta xuya pul bor ekan mana bitta. Voy, бля. Gadli. Gadli olaman man. Soqqan. Spam bo'psizlar. Lava event boshlangan ekan, lava event. Mana shuni olib qo'yaychi, qancha berar ekan sekundga? Bu gadli-ku, zo'r kuchaysa kerak. Voy, бля. 20 million beryapti sekundiga. 14 milliardim bor. 15 milliard. Ana narsa necha milliard edi? 16. Ana 16 milliardlik narsa. 15 ga тупой. Buncha tez yuradi bu. Yiqilib tushdim. Trevorning dani nima qildi? Respawn qorak. Yeb qo'ydik. Qani hozir? Kuchaytiramiz buni ham. 40 million. 1.6 trillion bo'ldi maniki ham, ey. 5 trillion bir bo'ldi. Ma, Oy, men 67 million olib kelayotganda urib yubordim. 10 trillion nerede oldu? Çık. Nima olibdi? 10 trillionlik uchadim narsa bakın. Ha. Şu an Bundan tez olib ketyapman, diamond. Baylar. Godly spam bo'ldi yana. Iltimos menga. Iltimos mana shu yerda bo'lsin. Yo'q, bu yerda emas ekan, afsuski. Amirchik, diamondlarni olyapman men gap qilib. Neden? Kuchaytiraman endi bularni hammasini hozir. Buni ham betga, buni ham betga qo'yaman. Diamondlarni endi bularni kuchaytirsam 22 milliardim bor. Qani, qancha bo'lar ekan? 2 2 trillion bo'ldi tepam. 5 trillion deyapsan. Ya bir sürü var diyor ama. 150 million. Ama ben şimdi bir sürü var. 1 milliardmi? Voy, блядь. Ana shu 3 milliondan bitta olaman, yirtaman san qaratdim. Spam boydu oyun. Spam bo'lmayapti нормально. Spam bo'lsin, jirtaman. 7 trillion bir bo'ldi. Lavali tex spam bo'ldi bu yerda. Olib qochamiz buni ham. Ketdi lavali. Mutatsiyali narsa oldim. Zo'r kuchyapti bu. Бля, gözüne falan. Nima? Бля, 23 milyonu var. Ha? Sekund. Zo'rdi uniki. Oy, бля. 3 trillion bo'ldi tepam. 70 million beryapti mana lavali. Tix. Qani, ketdi endi. Daylam kelikchi yana zo'r narsa olaveradi. Secret spam bo'ldi. Qattiq spam bo'ldi. Mana qancha sekund? 242 ekan. Ey, ba urma. Dinay qo'y bu yerdan. Yana mana yerda lavali event. Oy, yana lavali tix. Zo'r. Yana lavali tix oldim. Buni ham kuchaytiraman. Nima olib kelding sen? O бля, kuma qarang. Ha, to'xtab turdi. Oppa. Oppa. Mana yo'q. Buni ham kuchaytiramiz maksimum. Oy, 3.6 trillion. Hozir yetib olaman. Lavali tixni kuchaytiraylik. Oy, zo'r. Necha trillion edi saniki? Tepang? 9,5. Easy yetib olaman sanga, easy. To'g'ri, to'g'ri. San ikki karra ko'p mandan san. Ikki marta ko'p. Qani, bu yerda nimalar bor? Bir nima spam bo'ldi. Zo'r narsalar spam bo'ldi. Secret, secretlar spam bo'lib ketdi. Ma'lum. Mifik. Bu nima bu? Bank. Vault debdi, vault. Ma baring. Dinlay qo'y. Nima san olverasan? Buni nimaga qo'yamiz? Nima olding san? E, urib yubordi-ku тупой sani. Hamma urib yuborib o'zlarimiz olamiz. Yo'q-ku. Shu street. Chutga bay. Yo'nami? Mythical spam bo'ldi yana. Qayerda? Bu yerda ham yo'q. Godly spam bo'lgan keyin. Qayerda spam bo'lyapti? Amir. Voy, блядь! Бля, 1.3 million olib ketib qoldi. What the fuck? Voy, блядь. Qara, kuma. Qancha? Beragin, beragin. Kuchaytir 1 millionlikni kuchaytirchi. Bo'ldi. Men nimaga ololmadim? O'g'irlayman buni, ko't. Voy, блядь, tepang qancha bo'ldi? 11 trillion 6. Voy, бля, yana orqada qolib ketdim, bolalar. Afsuski, bugun yetolmayman bu ketishda. Sonra git kaldı. Keyin spam bo'ldi. Keyin spam bo'ladi, men to'g'ri gitib qoldim. Бля, Amirchik. Amirchik yoraverishing, karpayashing qilib tashladi, bolalar. Wow! Uchaylik kim o'tdi? E, Бля. Hali o'yin qilma, ukam, man borman hali, ukam, akang o'lgani yo'q. Akang chetda. Tixlarni kuchaytirib yuboray, dahshat dahshat qilib mollarni. Jirtaman seni ukam, qarab tur. 604 trillion maniki. 5 milliard pul kerak. 5 milliard? Ha. Ko'p. Easy. 20, 30 milliard yig'ib tashladim-ku. Ha, zo'r. 6 7. Бля, mana ko't qanaqa 1 millionlikni olib qo'ydi. Millionlar chiqdi. U 1 millionlikni men olishim kerak edi o'zi. Ey, бля, chiqib qo'ydik-da vallah. Yozib qo'ydik. Ay, bilasizki, men nechik? Necha? Nima? Mana qarang. Nima u? Yo'q. 100 million. Тупой, zonangni kuchaytirishing, maniki ham 100 million-ku. Ye, бля. Zonangni kuchaytirishing-ku bu. Izonangmi? Mana Ye, nima? 99 billion bo'lib yotibdi. Zonam 3 etaj qilib tashlaganman. 7 trillion maniki. Mana yana 700. Ketdim. Ma ukam. E, urib, фейспалм bo'ldi. Qayerda bitta emasmi? Nima olib ketib qoldi? Va yaramas. 300 ga. Мифик qayerda spam? Godly spam bo'ldi ikkita. Ikkita godly spam bo'ldi bola. Qayerda? Bankdami? Bankda emas. Ha, bankda ekan-ku mana. Мусорка bular. Mana shu yerda spam bo'lsin. Kim chmo. Mazangga. Man qo'tsam bu yerda. Ketdim man zonaga. Kuchaytirib keladi bitta. Ikkinchi etajga chiqamiz. Ay, urolmadim. Yeman. Tupurchilar bilan. Мифик spam bo'ldi, мифик. Ana ko'tni yugurishini qarang, ko'tni. Bu yerda emas-ku, bankda ham emas. Buni qaranglar, u yoqdan bu yoqqa o'tib yuribmiz. Voy бля. Urma, yeman. Pulni yig'aychi. Qancha pulimiz bor? 166 milliard. Kina. 500 milliard? Keyin yuzib Ha? Yetdimi? Voy бля bo'ldi. 575 bu. Qocha olasan-ku sen. 575 milliard kerak. Tepam 10 trillion bo'ldi mani. 10 trillion? Ha? Ha, kazam. Ay, hammasini kuchaytiraylik maksimum o'zi. Nima man maksimum kuchaytirmaganman? 30 milliard kerak. 10 trillion bo'ldi mani. Ishlardan olib tushaychi mana bularni. Sen ochdingmi narigi zonani? Мифик spam bo'ldi. Yo'q, shunaqa. Yo'q, bu yerda emas. Diamond 352 ga diamond. Uy, urib yubordi buni qaranglar. Ketdim man. Do'stlar, men ketyapman. Qani ketaysan? 500 milliard bor. Voy, бля, Amerikaga hozir 5 milliard otsa bor-ku. Нихуя yetolmaymiz keyin. Ye, бля. Nimalar bor ekan? Nimalar bor? Bir millionliklar bor. Yo'q, e? Man qarang. Qani ko'rsatchi? Beringmi, beringmi? Ber. O! Buncha saxiy bu, брат. Yetkazib qo'ysang nima bilan? Necha trillion tepang? Manga 11. Og'a, man yana nima oldim? Nima olding? Qarang, pastga tushing, pastga tushing, Ha, to'xtab tur. Qani? tushing, pastga tushing. Nechi bu? Manga berishini yoki man uni ber. Manga berchi, kuchaytirib beraman. Necha kerak? Manga ber. Mana shuni ber. Voy bil. Voy. Tepang qancha tepang? 20. Мифик spam bo'ldi yana. Ketdi o'li. Voy бля, bola amichik nimalar olib tashlagan? Sizga turadigan bormi aka? 500 ga olib ketdi. 500 ga. 1,5 million. Ya, бля. Yana 2 million narsa oldim. Katta katta. Beringmi? Ay, menga ber. Shuni ber menga. Qani ber menga, ber. 500 ga chiqdi o'zi. Oldim men buni. Yana bir. Sen menga ber, bu 2 millionlikni. Yaxshi. Ber. Oldim. Ber, ko't, ber. Aha, zo'r narsa oldim man. Nima olding yana? Yo'q, бля, bilyard stolimi? Ber. Ikkisini ham ber. Ikkisini ham ber menga. Mana shuni ber. Narigisini ham ber. Yo'q, buni ko'timga tiqamanmi? Ey, amma. Ber menga. Nimalarni ber? Mana shuni ber. Bu nima bu? Ber shuni ber. Voy, бля, nimalarni berib tashladi? Ha, ikkinchi etajimiz to'lib tashladi. Yana 500 biletim bor. Menda ham bor. Neyse. Necha trillion tepang? Necha trillion tepang? 25. Hozir yutib qo'ysam sani. Bilmasam bermaysan. Yutib qo'ysam nima bo'ladi sani? Umuman yutolmaysiz deyapti-ku, bola Amirchik mani. To'xtab turinglar, hozir Amirchik. 31 trillion. Ye, бля. Kuchaytiramiz ana bolalar. Necha million? Turing, turing, turing. Chota. Necha trillion tepang? Turing, Islamiy turing. Nima? Bilmayman, bir nima olib kelyapsanmi? Nima olib kelyaptami? Voy bil, san teping qancha? Valla yetdim man. Man yetib qo'y. San yetolmaysan endi manga hech qachon. Teping qancha, teping? During, qistam during endi birga. E, teping qancha? Yetdim-ku man. Ha? Ha? Qidiysanmi? Hop, ha. Nima qa? Teping qami sani? Qani? Ko'rishchi? Uspon. E, urdi sani. Millioner yo'q bu yerda. 500 minglik bor ekan. Bu olaman. Yo'q, urdi mani. Ketdi, oldim man 500 kalik statyu. Aniq nima qilibdi? Dilshodda ham uryapti mana ko'r. Dilshod bilan kelishib qo'yganman-da, man urdi. Bu yerga chiqamiz. Hoppa, yaxshi. Olamiz, buni ham olamiz. Va, qizim oching. Bir 5 ming oldim. Qizim oching. Nimaga? Cho'kkina so'raman. Man statyuni qo'yib yuboray. Hozir man kuchaytiraman, ukam. Necha trillion undan keyingisi? 12 trillionmi? Ha. Easy yig'aman-ku. Qancha puli qancha? 170, 170 milliard. Ochib yuboryapman. Ochmayman, kuchaytiraman man. Mana kuchaytiraman. Bang! 230 ga bang! 65 trillion bo'ldi tepam. Berasanmi? E? Demak, bu yerdan bermayman. Man bermayman. Ye! 108 millionlik spam bo'libdi. Bex! Olib ketib qoldi ko't. Maraz. Ochadi. Nima? O'rniga normal narsa chiqmayapti bu. 750 ki. Spam bo'lyapti. Oh my God, nima olganimni ko'rsang jinni bo'lib qolasan hozir. Valla challenge'da comeback itini qildim. Ey, блядь, la comeback itini qildim bor-ku. Comeback itini qilib yuborganman. Comeback itini qilib yuborganman, valla. Urma, yeban. Comeback itini qildim, ukam. Buni qara, buni qara. Buni qara, nima olganman. Qara buni. Qara, uchinchi etajga chiq. Qayerdasan, ey? Qara, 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 buni qara, buni qara. Qara, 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 qara. Блядь, tegmay tur. Qara. Ko'tingni qisasanmi, yo'qmi? Mana qara. To'xtab tur. Buni qara. Qara, bu yoqqa kel. Qara, nechi millionmi? 4,5. Hı? 70 million. Voy, блядь. Hozir bola hamma pulimni kuchaytiraman buni. Qancha bo'lar ekan, hozir ko'ramiz buni. Masalan, berish birinchi bor. Yo'q, maniki endi bular. Sekundga qara, 66 trillion bo'lib turibdi maniki. Qara. Qara, hozir qancha bo'ladi, ko'rasan. Qarab tur ekan, mana buni ham qo'yay. Buni. Narsalar bo'lsa. Narsa. Berasizmi? Ko'tingga narsangni. Bu qaytarib beraman narsalaringni. Qaysi narsalaring? Bu yoqqa kel. Hamma narsangni 5 qaytarib. Berasanmi? Qaysi? Mana e bular kuchaytirib bo'lganman. Uchinchi etaj. Dinay qo'y. Bermayman, nimaga berishim kerak uni? Men o'zim oldim uni 70 millionligi bo'ldi. Amichdan kamlik, mendan kamlik, Amichni kamlik qildim. 1 trillionga yana kuchaytiraman ana uni. Bu qancha yuradi sekundga, hozir ko'radan qara. Voy, блядь. Ana 11 milliard, 35 milliard beryapti mana ular. Astrologiya yaxshimiz dedi Dilshod. Чётко bolalar, bu kamlik. Короче, bolalar, shu joyda videomizni tugatamiz, bolalar. Amichni yetib yubordim, 3 karra ko'p yetib. Iya. Mana 11 trillion. Короче, bolalar, men yutdim, bolalar. Ketdimmi? Men comeback qildim, bola. Amichni keyingi videoda ko'rishguncha bo'ladigan like bosgan yoki qo'shib o'tmanglar. Xayr.